Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, xabaringlar bor. Kuni kecha hamyurtimiz Abduqodir Husanov navbatdagi sovringa ega bo'lib va vatanimizni butun dunyoga tanitmoqda. Buni hammamiz ko'rib turibmiz va Britaniyada nafaqat sport, boshqa sohalarda ham o'z bizneslarini yo'lga qo'yib, O'zbekiston vatanimizni Londonning mahalliy aholisiga va bu yerga tashrif buyuruvchi sayyohlarga bizning milliy taomlarimizni hamda vatanimizni tanitib kelayotgan restoranlardan biri bu Samarqand restorani bo'ladi. Samarqand restoranini esa yaqindan sizlarga tanishtiramiz. Qani bo'lmasam ketdik. Наливай чайханщик чаю вместо крепкого вина. Я вам музыку сыграю, здесь всем нравится она. На востоке, что за небо без луны. На востоке, что за жизнь без чайханы, что за жизнь без чайханы. Пиала идет по кругу, аксакалы смотрят в мир. Рады гостю, рады другу, здесь застолье, но не пир. На востоке, что за небо без луны. На востоке, что за жизнь без чайханы. На востоке, что за небо без луны. На востоке, что за жизнь без чайханы. Akalar, Samarqand restorani boshqa o'zbek restoranlaridan farqi shundaki, bu yerda o'zimizni tandur somsalar yo'lga qo'yishdi. Jizzax somsa deysizmi, qatli somsa deysizmi, Andijon go'shkida somsalar deysizmi, yo'lga qo'yishdi. Bemalol buyurtma asosida ham kelib yeb ketsanglar bo'ladi. Va nihoyat mana tandur somsalarimiz ham keldi, ko'rishinglar mumkin. Qora sedanaligi achchiq qo'shilmagan ekan. Mana bunday oq kunjutligi bu albatta qalampirni sevuvchilar uchun, lekin achchiq ekan. Souslar bor mana, souslar bilan maza qilib tatib ko'ramiz. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Maşallah. Somsa nima deyapti aka? Hamma zo'r bo'lib taqatdi. Menga nasib qilsin, O'zbekistondan Londonga sayohat qilib, Londonda O'zbekistonni sog'inib, Samarqand restoranida mana shunaqa somsa, osh, lag'monlarni yeyish. Mana bunday so'rlarda o'tirib, albatta atmosfera juda ham ajoyib. Ajoyib atmosfera. Videoga kamin oldi. Endi aziz kuzatuvchilar, osh sinab ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Samarqand oshi ekan. Bismillah. Go'shtlar yumshoq pishib ekan. Bedana tuxumlari ham bor ekan, e'tibor beringlar. Xullas kalom akalar, go'shtlar yumshoq pishgan, zo'r ekan. Lamanni ham bitta ko'ramiz endi. Ammo qo'lda cho'zilgan Uyg'ur lag'mon. Uyg'urlarning qo'lda cho'zilgan haqiqatdan. Bismillahirrohmanirrohim. O'zbekistondagidek his qilyapsizmi o'zingiz? Yaxshi, zo'r ekan. Tavsiya beraman lekin. Bismillahirrohmanirrohim. Mana qora qo'ziqorinlar bor. Ko'ryapsizmi? Nomi nima edi buni? Bilganlar kommentariyga yozib qo'ysin. Juda ham mazali. Xullas kalom, menga yoqdi. Idishlarga ham e'tibor beringlar, Otabek, qarang.
O'zimizda paxta gulli idishlar. Yetilgan paxta guli, choynak, piyola, tovoqlargacha paxta guli oshlar. Achchig'i sevadiganlarga achchiq somsa bor, achchig'i sevmaydiganlar bemalol achchig'i yo'q somsa. Lekin somsa haqiqatan zo'r chiqdi, ishonavering, monqaning. Tavsiya beramiz, kelib bemalol yesanglar bo'ladi. Endi video tugatib turamiz.